Haval M6 avtomobiliga 60 talik gaz ballon original jihozlari bilan necha pulga tushadi? Супер мега скидка narxida установка qilib berildi. 60 talik gaz ballon ko'rishingiz mumkin. Запаска ni o'rniga легендарный qilib joylashtirildi. Пол igini ham ko'tarib qolmaydi. Old qismiga qo'yilgan jihozlarimiz bilan bitta-bitta tanishtirib o'tamiz. Barchasini original jihozlar bilan чётко qilib установка qilib beradi. Qo'yilgan блок управления miz Stak Gofas 200 блок управления установка qilindi. Original Polshaniki. Elektron sistema, MAP datchik, suv datchik, включатель gacha Polshaniki hisoblanadi. Форсунка miz original высокоскоростной, xudo xohlasa, Adax форсунка si установка qilib berildi. Maksimal darajada gazni dvigatelga чётко yetkazib beradi. Hid chiqarmaslik uchun прозрачный shlangkalar va original Nordic reduktorlar bilan установка qilib berildi. Kimga shunday sifatli va ishonchli va tezkor xizmatlar kerak bo'ladigan bo'lsa, pastda nomer qoldiramiz, bemalol aloqaga chiqishingiz mumkin. Bundan tashqari barcha turdagi avtomobillarga metan, propan, gaz установка xizmati mavjud. Batafsil ma'lumot va narx navolarni pastdagi raqamlardan olishingiz mumkin. Kanalimizga obuna bo'ling. Obunachilarimiz uchun alohida bonuslarimiz mavjud, do'stlar. Bu komplektatsiyani narxi kimga qiziq bo'lsa, kommentariyada ders bitta plyuschani qoldirib ketsangiz, biz sizga albatta javob yozib o'tamiz.